Adolatni biz qayerdan izlaylik, hurmatli prezidentimiz? Biz o'sha tumanlardan, tumanning amaldor mafiyalaridan charchab ketdik. Saylov komissiyasining raisi Ko'char Xolturayevning uyi, uyining atrofi. Mana. Atrofini qarang. Atrofini qarang. U ko'chasida tartib o'rnata olmagan. Qanday qilib mahallada tartib o'rnatishi mumkin? Mana bu ko'cha ham shu saylov komissiyasining a'zolarining ko'chasi. Ahvolini qarang. Yantoq bosib yotibdi, o't bosib yotibdi. Nima ahvol bo'ldi? Saylov komissiyasining a'zolari o'zini ko'chasida tozalik qila olmagan, o'zini ko'chasida tartib o'rnata olmagan. Qanday qilib mahallada tartib o'rnata oladi? Ko'chalarning hammasi obod dasturga kiritilgan edi. Turdimurod Boboxonovni tuhmat arizasi bilan deputatlikdan chiqarib, saylovlardan chiqarib, nomzodlarini olib tashladi. Bu Fatima Normamatovaning ishi. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Yana men Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Navro'z mahallasidan xalqni murojaati bilan videoga olyapman. Mana shu ko'cha Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Navro'z mahallasidagi Jaloliddin Mangiberdi ko'chasi. Bu ko'chalar 2018-yil deputat Turdimurod Boboxonov bu ko'chalarni Turdimurod Boboxonov obod dasturga kirgizdirgan. Obod dasturga kirgizdirgandan keyin mana bu uy Jaloliddin Mangiberdi ko'chalaridan biri, mana bu uy eri yo'q, ijtimoiy himoyaga muhtoj ayolning uyini devorni buzdirtirganda, mana buzdirtirganda. Lekin buning qo'shnisi oliy ma'lumotli pedagoglar ham xo'jayini ham ayoli maktabda ishlaydigan pedagoglarning devorni buzdirtirmagan. Sababi korrupsiya, tanish bilishchilik, korrupsiya. Mana o'zingiz farosat berishingiz mumkin. Mana bu devor buzilmaganda, lekin mana bu yoqdagi bir bevaning devorlari buzdirib tashlangan. Mana yana guvohi bo'lasiz bu Jaloliddin Mangiberdi ko'chalarining ko'priklaridan bittasi. Tomosha qiling. Bu ko'priklardan saylov komissiyasining raislari Ko'char Xolturayev bilan Zokir Xudoymurodov har kuni o'tishadi. Lekin nahotki shunga e'tibor berishmasa. Mana yana guvohi bo'lasiz. Jaloliddin Mangiberdi ko'chasining ko'prigi. Bu ko'priklardan avtomobillar o'tadi, katta-katta kamazlar o'tadi. Mana qiyshayib qolgan. Bir kattaroq kamaz 2-3 marta o'tsa, уже bu ko'prik ham ketadi, sinib ketadi. Bu ko'prikdan ham Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Navro'z mahallasida saylov komissiyasining a'zolari o'sha ko'prikdan bir kunda menimcha 3-4 marta o'tsa kerak. Bu ko'priklar 1 yil 2 yil ichida emas, yillardan beri mana shu ahvolda. Tomosha qiling. Ular saylov komissiyasining raislari kim uchun ishlayapti, nima uchun ishlayapti? Yo faqat o'zlarining manfaati uchun ishlayaptimi? Tushunib bo'lmaydi. Biz yana o'zlarining manfaati uchun ishlayapti desak, o'zlaricha bizni bekorchiga chiqarib, xafa bo'lishadilar. Ko'chaning ahvolini qarang. Yana bu ko'chaga oldin Abdurahmonov ko'chasi edi. Abdurahmonov ko'chasi edi. Endi hozir Tinchlik ko'chasi deb nom berganmish. Mana azizlar, bu uy saylov komissiyasining raisi Ko'char Xolturayevning uyi. Atrofini qarang. Atrofini qarang. U ko'chasida tartib o'rnata olmagan. Qanday qilib mahallada tartib o'rnatishi mumkin? O'zini ko'chasida tinchlik o'rnata olmay, hali u hamsiyasi bilan urushib, hali bu hamsiyasi bilan urushib, bor qo'lingdan kelgan ishni qil degan gaplarni qiladi. Lekin
Özünün üyünün atrafı da mana tozalık yok. Mana üyünün atrafı da şunda tartipsizlik bugünden keyin üyünün içi de bilmadım kanda kanki tartipsizlik. Mana şu sana saylov komissiyasının raisi Ko'char Xoltirayevning uyi, uyining atrofi. Mana bu ko'cha ham shu saylov komissiyasining a'zolarining ko'chasi. Ahvolini qarang. Yantoq bosib yotibdi, o't bosib yotibdi. Bu nima ahvol bo'ldi? Saylov komissiyasining a'zolari o'zini ko'chasida tozalik qila olmagan, o'zini ko'chasida tartib o'rnata olmagan qanday qilib mahallada tartib o'rnataladi? O'zini o'ylamagan, o'zini manfaatini o'ylagan odam qanday qilib xalqni manfaatini o'ylashi mumkin? Mana yana guvohi bo'lasiz. Bu Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Navruz mahallasidagi hozirgi kunda Tinchlik ko'cha deb nom berilgan saylov komissiyasining a'zolari mana shu ko'chada yashaydi. E'tibor berib qarasangiz, mana ko'cha qiyshayib ketgan. Ko'cha to'g'ri bo'lish kerak-ku, lekin qiyshayib ketgan. Bu saylov komissiyalari a'zolari qayerga qarashyapti, bilmayman. Bu ko'cha mana bu ko'chaning bu mana bu yoqdan burilib ketgan. Endi bu yoqda bu mana bu ahvolni qarang. Mana bu ahvolni qarang. Mana shu ko'chalar 2018-yil Turdimurod Boboxonov deputat bo'lganida mana shu ko'chalarning hammasi obod dasturga kiritilgan edi. Turdimurod Boboxonovni tuhmat arizasi bilan deputatlikdan chiqarib, saylovlardan chiqqan nomzodlarni olib tashladi. Bu Fatima Normamatovaning ishi. Chunki Surxondaryo viloyati bo'yicha deputatlik saylovida ham Akbar Mo'minov 6,5 mingta ovoz olgan, lekin Normamatova Fatima o'zining tanishi bir ayol, Jarqo'rg'onlik bir ayoldi, deputatlikka borib saylagan. Adolatni biz qayerdan izlaylik, hurmatli prezidentimiz? Biz o'sha tumanlardan, tumanning amaldor mafiyalaridan charchab ketdik. Iltimos, bizni murojaatimizni eshiting. Xalq bilan suhbat qiling. Hozirgi kunda internet kuchayib ketgan. Hech bo'lmaganda kelib ko'ra olmasangiz, onlayn xalq bilan suhbat qiling. Bir oyda 2 soat vaqt ajrating xalq uchun. 4 soat vaqt ajrating. Qabulingizga bora olmaganlar hech bo'lmaganda SMS orqali, hech bo'lmaganda video roliklar orqali sizga murojaat qila olsin. Iltimos, mana shu murojaatlarimizni hammasini ko'rib chiqishlaringizni so'raymiz.